Кетта дронка лайдеры да физика егерманчы Ан-Анави Анжуманы бүгін оз ішіні Самарканда давам етірді. Онда дүнияның 10 тадавлатыдан 60-тан зияд алымлар, шынендік Йортымыз Илмей Татқиқат институтлары, алей оқу юртларының физика соқасыдек мұтақайсылары іштірак етті. Оларге хамырақли қылген хамкеспіміз үчашу жайдан хабар қалады. Dunyoning ilk tamadduniga asos solingandan buyon jahon 4000 dan ziyod allomaning ixtirolariga guvoh bo'lgan ekan. E'tirof etarli jihati, ularning 1000 dan ortig'i Markaziy Osiyodan yetishib chiqqan fozillar hissasiga to'g'ri kelar ekan. Fanda birinchi bo'lib 8-9 asrdayoq qutb koordinatalarini qo'llagan va yer yuzining sharqiy yarim shari xaritasini tuzgan Al-Xorazmiy bobomizning jahonda keng foydalanilgan hisob-kitob amallari 1018da harakatlanmaydigan yulduzning koordinatalarini 15 asrdayoq yuqori aniqlikda ko'rsatib bergan Mirzo Ulug'bekning aql mashala dunyo tadqiqotlariga asos bo'lgan. Buni qarangki, oradan 10 asrdan ortiq vaqt o'tibdiki, 20 asr o'rtalariga kelib, Jeneva yaqinidagi Yevropa yadro tadqiqotlari instituti tomonidan katta adron kollayderi qurib ishga tushirildi. Bu qurilma zarrachalarni eng yuksak energiya ko'rsatkichlarigacha tezlatish imkonini beradigan jahondagi eng katta tezlatkichdir. O'nlik sanoq sistemasidan boshlangan tendensiya bugun materiya mikrokonstruksiyasini batafsil tushunish imkoniyatini ham qamrab olyapti va bu mulohazalar dunyo olimlarining ko'hna kent Samarqandga jamladi. Bu yilgi anjuman dasturi keng qamrovli bo'ldi. Navbatdagi sessiyalarning qadim shaharda tashkil etilishida ham ramziy ma'no bor. Samarqand davlat universitetida mutaxassislar bu borada yaxshigina tajribaga ega. Yadro fizikasi va yadro texnologiyalari sohasidagi ilmiy izlanishlar, yadro fizikasi kafedrasi va yadro fizikasi laboratoriyasi olib boriladi. Oliyoq yurti ko'plab chet el markazlari bilan faol hamkorlik qiladi. Shu bois anjuman sessiyasida katta adron kollayderlarda o'tkazilayotgan fizikaviy tadqiqotlar natijalari, ularning istiqboli, uzoq kelajakka mo'ljallangan modernizatsiya jarayoni Samarqandlik mutaxassis va talaba yoshlarining qiziqishini yanada oshirdi. Qolaversa, anjumanda taqdim etilayotgan xalqaro o'quv dasturlarida iqtidorli magistrlar qatnashib kelmoqda. Elementar zarracha dunyosidagi elementarni aniqlash, zarrachalarni yangisini aniqlash masalasi qo'yilyapti hozir. Biz hozir unga cheki yo'q, chunki qoidada tekshirishda biz hali hammasini cheki tekshirganimiz yo'q. Qoidada ko'p muhimi bo'ladi. Va ana shu muammolardan bittasi elementar zarrachalarni aniqlashimiz kerak. Samarqand asos bo'l. Birinchidan mana mikrotron ichida tezlatish. Unda har kuni biz 50dan ko'p ballar bo'lib, magistrlar, talabalar, ilmiy xodimlar, aspirantlar boshqa masalalar bo'lib ishlayapti. Ana shu yerda dunyoda biz kengaytirmoqchimiz. Kengaytirish hisobida yana ilmiy ishlarni rivojlantirish chora-tadbirlari ko'rilyapti. Undan tashqari biz sanoqamiz bor, neytron monitor bizda Samarqandda ilkat ishga tushirilgan, u neytron monitor o'zbekistonda birinchi. Bugun dunyoda fanning turli yo'nalishlarida texnika va ishlab chiqarish tarmoqlariga quvvat beradigan elementar zarralarning adronlar sinfiga mansub bo'lgan va kuchli yadroviy o'zaro ta'sirlarda ishtirok etadigan zarrachalar ustida tajribalar o'tkazilmoqda. Jahon miqyosida ilmiy natijalar albatta mana shunday muloqotlar va tahlillar bilan bir-birini to'ldiradi. Katta adron kollayderda amalga oshirilayotgan eng yirik va istiqbolli loyihalar tufayli muhim ilmiy natijalarga erishildi. Maxsus fizik hodisalar turkumini chuqur o'rganish va qator ilmiy farazlarni tekshirish imkoni paydo bo'ldi. Kollaboratsiyaga mo'ljallangan ushbu loyiha turli mamlakatlardagi mutaxassislar o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yishga yordam beradi. Mazkur loyiha doirasida hamkasblar bilan fikr almashish va kelgusi tadqiqotlarni muhokama qilish maqsadida O'zbekistonda yig'ildik. Bu yangi g'oya va loyihalarning paydo bo'lishi uchun bilimlarimiz va tajribalarimizni umumlashtirish imkonini beradi. Bu imkoniyat katta adron kollayderini modernizatsiyalash jarayonida ayniqsa dolzarb sanaladi. Ilg'or uskuna va detektorlar ko'z ilg'amas hodisalarni aniqlash, yaqin 5-10 yil ichida amalga oshirilishi mumkin bo'lgan ilmiy kashfiyotlarni jadallashtirishga xizmat qiladi. Eng asosiysi katta adron kollayderlarda amalga oshirilayotgan tadqiqotlarda o'zbek olimlari ham faol ishtirok etib, zamonaviy yadro va elementar zarrachalar fizikasi taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shib kelayotganini xorijlik olimlar ham alohida qayd etishdi. Kunning ikkinchi yarmida mehmonlar Samarqandning diqqatga sazovor Registon ansambli, Amir Temur maqbarasi va dunyo beshigini tebratgan olimlar tadqiqotlar olib borgan yirik qadimiy majmualarni ham borib ko'rishdi. Quyosh bir yilda bir marta aylanib chiqadigan fazoviy doira ekliptikaning og'ishi qiymatini aniqlashda Mirzo Ulug'bek dunyo astronomiya fanida eng oldingi o'rinlarda turishiga mana shu observatoriyada qilingan tinimsiz mehnati erishtirgan. Bu ham mehmonlarning alohida e'tirofiga sazovor bo'ldi. Xalqaro konferensiya ishtirokchilarining yurtimizga tashrifi davom etmoqda. Sarvarjon Rahimov, Ahmadjon Bayzullayev Samarqanddan maxsus tayyorlandi.